Bu ayollar har kuni o'ta xatarli va muhim bo'lgan vazifani bajarish uchun yo'lga chiqadilar. Ular uzoq yillik urushlardan qolgan qoldiqlarni, moynlarni zararsizlantiradilar. Ular bu xavfli vazifaga ega guruhga turli maqsadlar bilan qo'shilishgan. Qurbon hayit kuni edi. Qo'shnilarimizdan biri qaysi ish uchun toqqa ketgandi. Tezlikda qaytib kelaman dedi, ammo qaytib kelmadi, chunki u moynga duch kelgandi. O'sha kuni biror bir uskuna bo'lsa, moynlarni tozalash amaliyotiga kirsam deb qaror olgandi. Ushbu qishloq qizlarining aksarisi oilalarini bu ishni boshlashlari uchun roziliklarini olish oson bo'lmagan. Ona moyn tozalash amaliyoti o'ta xatarli, borsang o'zing o'rtadan ketishing mumkin deb tashvish qilardi. Ammo men yen ham kelib moyn tozalash darslaridan o'tdim. Bu yer bir vaqtlar sobiq sho'ro ittifoqi qo'shinlari va mujohidlar o'rtasidagi jang maydoni bo'lgan. Ammo hozir kalastar bamblar va portlamay qolgan portlovchi moddalarga to'ladir. Portlamay qolgan ushbu bamblarga yaqinlashish juda xatarli. Yagona yo'l esa yo'q qilishdir. Shibar tumanining moynga to'la bo'lgan bir mintaqasi, ammo atrofida hayot davom etmoqda. Bu moynlar va bamlarda ko'plab hollarda oddiy aholi aziyat chekadi. Afg'onistonda har kuni o'rtacha 4 kishi moyn qurboni bo'ladi. Bu eri xotin 6 oy oldin moyn portlash oqibatida 2 o'smir jigarbandidan ayrildi. Qayg'uga cho'kkan ona zo'rba-zo'r gapiradi. Ularning farzandlari o'tin terish uchun tog'larga ketishgan ekan. Biri G'ulom Muhiddin degan shaxs o'g'li edi. Moyn portlashda bir qo'l va bir oyog'i o'rtadan ketgan edi. Hech tanib bo'lmas edi. Mening farzandlarimning ham birini qo'li va birini oyog'i yo'q edi. Issiq va sovuq kunlarni ko'p ko'rgan qadimiy Bomiyon yaqin orada moynlardan xoli hudud deya e'lon qilinishi kutilmoqda. Fizaning 2 ta kichkina qizi uchun yaxshi xabar, chunki o'yin maydoni xavfsizroq bo'lishi mumkin. Ammo butun Afg'onistonni moyndan qutqarish uchun hali ham ko'p vaqt kerak. Erkak yoki ayol bo'lsin, bu juda qiyin bir vazifadir. Darvoqa, biz yashin urushga boramiz, chunki moyn yer ostida. Uning ustida oyoq qo'yishimiz mumkin. Bu hayot mamot deganidir. Mamlakatda jang davom etmoqda. Va moynlardan foydalanish hanuz urushning asosiy taktiklaridan biridir.